2021 yilning so'nggi kunlarida ijtimoiy tarmoqlarda o'zbekiston milliy universitetida bahosi million dollar demak turishi taxmin qilinayotgan kitoblar yo'qolganligi va ta'lim muassasasining mutasaddilari bu borada izoh berishdan qochayotganligi haqidagi xabar ko'pchilikning e'tiborini tortgan edi ijodiy guruhimiz ham mazkur holatga aniqlik kiritish maqsadida o'zbekiston milliy universitetiga borganida ta'lim muassasasi ma'muriyati ijtimoiy tarmoqlarda yolg'on xabarlar tarqatilganligini bildirib holat yuzasidan bosh prokuratura tomonidan o'rganish ishlari olib borilayotganligini ma'lum qilgan edi mazkur masala yuzasidan bosh prokuratura tomonidan bayonot berildi unda universitetning mutasaddilariga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi ochilganligi va 2 milliard 600 million so'mlik qiymatga ega tarixiy va badiiy ahamiyatga ega asarlar talon toroj qilinganligi bildirilgan muhbirimiz nodirbek shamsiddin vaziyatni o'rgandi o'zbekiston respublikasi bosh prokuraturasi tomonidan keltirilgan ma'lumotda bildirilishicha o'zbekiston milliy universiteti kutubxonasidan 13-19 o'n to'qqizinchi asrlarga oid ellik to'qqizta qo'lyozma va olti dona toshbosma asarlar talon taroj qilingan universitetning mansabdor va moddiy javobgar shaxslari shuningdek axborot resurs markazi direktori va boshqalarga nisbatan jinoyat kodeksining 167. yuz moddasi ya'ni davlat mulkini talon taroj qilish va boshqa moddalar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan biz mazkur holatni o'rganish maqsadida o'tgan safar ta'lim muassasasida bo'lganimizda mutasaddilar noyob asarlar yo'qolganligi yuz yuzasidan bildirilgan fikrlar asossiz ekanligini ularning barchasi aslcha saqlanayotganligini va prokuratura tomonidan o'rganish ishlari yakunlangandan so'ng qo'shimcha ma'lumot berishlarini bildirishgan edi ijodiy guruhimiz bilan yangi holatga ham aniqlik kiritish maqsadida yana oliy o'quv yurtiga bordik dastlab muntasaddilar bosh prokuratura tomonidan salkam 2 oylik o'rganishlar natijasi haqida hech narsa bilmasliklarini holatni o'rgangan ishchi guruh vakillari esa ayni paytda ish joyida emasligini bildirdilar keyinroq esa holatga umuman aloqasi bo'lmagan ta'lim muassasasi vakili voqea yuzasidan qisman ma'lumot berdi Dastlab ko'rganish jarayoni bo'yicha prokuratura o'z xulosasini bergan bu xulosa bilan o'z rahbariyat tanishib chiqadi va qo'shimcha o'rganish manimcha belgilanadi qo'shimcha ma'lumot olganimizdan keyin yana taqdim etiladi biz voqealar rivojini kuzatishda davom etamiz nodirbek shamsiddin asror ibrohimov yoshlar